Hurmatli obunachilar, mo'min odam o'ziga nimani ravo ko'rsa, yaxshi ko'rgan odamiga mana shu narsani ravo ko'rish kerak. Man sizlar uchun judayam bitta chiroyli variant topib qo'ydim. Dam olishlaring uchun tekin sanatoriy. Mana shunaqa tog' bag'rida joylashgan, judayam atmosferasi вообще go'zal. И uch mahal ovqatlanish, basseyn, massaj, xullas bir 10 xil tibbiy muolaja xonalari. Hammasi tekin va albatta MBN va Zamin Farisga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mana shunaqa shalidan ikkitasini, har bittasiga to'rttadan odam ketadi. Ikkitasini man sizlarga tekinga gaplashib qo'ydim. Xudo xohlasa, kelib mazza qilib oilangiz bilan dam olib ketasiz. Kutganlarni kommentariyada aniqlaymiz. Qanaqa bo'ladi? O'z viloyatingizni va bitta telefon raqam qoldirsangiz, kommentariyada aniqlab, прямой efirda yutuq egalarini sizlar bilan birgalikda inshaalloh topamiz. Hammalaringga mana shunaqa chiroyli joylarda dam olish nasib qilsin.